hayotimiz voqealar oqimidan iborat. Biroq alg'ov-dalg'ovli lahzalarda bu voqealarning eng yorqinlari ham sezilmay qolishi mumkin. Mushtarak g'oya bilan nafas olganimizda, mehnat qilganimizda yoki oilamiz davrasida hordiq chiqarganimizda shodlik va muhabbat tuyg'ulari qalblarimizni to'lqinlantirib yuboradi. Har birimiz o'z hayotimiz, o'z dunyomizga egamiz. Ammo barchamizni bitta Darakchi gazetasi birlashtiradi. Darakchi hammamizniki. Yana yutding. O'zi qachon yutgansan, o'rta? Qachon? Yutmagan ekan mana. Ertaga toqqa boramiz, xudo xolasa. Voy. Ha? Men bora olmayman. Nega? Ertaga akamga qarashishim kerak. Voy. Ey, qachon bu jinniliklaring tashlaysizlar, ha? Yaxshisan, zilol. Uydagilardan o'zsa gap eshitadigan bo'ldim. Qalay? Kel. Qomadingmi? Kutaverib charchadim. Bo'laqo tezroq. Menga qara. Ha. Ertaga baribir men yutaman. Mayli. Ko'ramiz, ko'ramiz. Bir marta o'rtog'im sumkasi ochilib qoluvdi. Yo'q, ichida shunaqa lola bor edi. Nega kulyapti? Bilmasam. Anu, jinni-ku. Voy, jinni dema. Akrom. Akrom deyapman. Ha? Esingdami? 5-sinf sinfdaligimizda menga lola sovg'a qilganding. Marhamat. Rahmat. Esimda. Menga qara.
O'sha lolalarni shu yerdan terib olganmiding? Ha? Ye? Akrom, yur, qani maktabga. Men bugun bormayman. Nimaga bormaysan? Lolalarim so'lib qoldi. Mayli, yur, qani. Zilolaga meni lolalarimni berasan. Tur kelib chiq. Rostanmi? To'g'rog'ichi, Zilola. Ha? O'g'ling qirni ko'ryapsanmi? Ha, ha. Ha. O'sha yerdan terganmiz Said bilan. Said bilan? Ha? Bilasanmi? O'sha lolani kitobimni orasiga qo'yib qo'ygandim. Juda ham katta lola edi-ya. Ha. Kim ko'rsa, hamma-hammani havas kelardi. Ey, Said ham shunaqa derdi. Bunaqa katta lolani umrida ko'rmagan ekan. Ey, Rostan ham katta edi. Bunaqa katta lola faqat baxtli odamlarga nasib etadi degandi o'shanda. Akrom? Ha? Kel o'sha tepalikka lola tergani boramiz. Yur, nimani o'ylab o'tiribsan? Yur, ketdik. Bora qolaylik. Xavfli-ku. Dur, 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 ketdik. Zilol, xavfli deyapman-ku. Men uchun xo'p degin, ketdik. Bekor qilyapman. Yur, nega qo'rqasan? Qara, qanaqa chiroyli lolalar bor ekan. Shoshilma, sekin, sekinroq yur. To'xta. Men oldinga o'taman. O'ta qol. Shoshil. Qani yuring. Qarozgina qol. Ehtiyot bo'l. Qani? Sekin. Voy. Sekin. Voy. Hozir. Hozir. Akrom meni vahima bosyapti. Yur, keta qolaylik. To'xta, endi hozir o'g'ling. Qo'y shu lolani. Keta qolaylik. Hozir. Akromjon, bolam. Yana yomon tush ko'rdingmi? Nima qildingsan? Mana aytganingdek qilib uni tarmikin deb shaharga ko'chib keldik. Lekin foydasi bo'lmayapti-ku. Biror chorasi bordir. Meni nega chaqirtirding? Yana operatsiyadan qo'rqdingmi? Yo'q. Haligi uyga, uydagilar, odamlar kelayotganmish. Onam aytdilarki, agar haligi nima? Nima agar? Kelsa nima bo'pti? Oyim javobimni kutyaptilar. Nimaga kutyaptilar? Kutayotgan bo'lsalar javobini beraversinlar. Nimalar deb meni boshimni qotiryapsan? Hali siz. Nima men?
Menga nima qildi? Ey Rano, hazırlaştım. Toshbek'e o'xshab kirgan. Rano, say, to'xta. Oy, iltimos. Shunda shuni yozib bering, iltimos qilaman. Iltimos qilaman. Rano, ay do'stim. Rano. Kim yozdiraman shuncha narsani endi? Chinursa. Boshimga bitgan balo bo'ldi. Boshqa o'qishga ketaman. Tezroq, tezroq. Akrom, ko'zingni och. Meni qo'rqitma. Davom eting, massaj davom eting. Voy, ko'zingni och. Akrom. Tezroq, tezroq bo'la qolinglar. Ehtiyot bo'lamiz. Yaxshi, xayrlilar. Ehtiyot bo'lib o'qiringlar. Voy, bu nima ko'rgilar? Voy, xudoyim. Menimcha juda yaxshi bolaga o'xshaydi. Shuncha rozilik berdim. Bu meni birinchi uchrashuvim. Hali kelganda senga hammasini aytib beraman. Ha? Bo'pti, men ketdim. Xayr. Sen abet qildingmi? Yo'q. Tanishinglar yaxshi qiz, Shakar ekan. Toshini ter. Assalomu alaykum. Meni kechir. Hazillashdim u. Hamisha meni mazax qilasiz. Men sizga yosh bo'lamanmi? Agar uylanish niyatingiz bo'lmasa, aytib qo'ya qoling. Yolg'izim. Kechira qol. Yurmiz qaymoq yeymiz. Rozi bo'l. Keyin aynib qolishim mumkin. O'zi zo'r g'eriyapman. Xo'sh. Ketdik. Bu nima qilganingiz? Nima qildi dadang biladilar-ku? Baribir. Nimaga qo'rqyapsiz? Yoshlarning orasida bo'ladi yaxshi qiz, ko'nikib ketasiz. Faqat tabassum, kuling, kuling. Qani, tayyorlaning. Yaxshi. Olyapman. Bo'ldi ana. Qachon bu shu? Voy qizlar. 5 minut, 5 minut sabr qildinglaring. Shu orqasiga tiqilmasalaringchi. Undan atir. Odam degan ham shunaqa 2 soat gaplashadi. To'y kunimi? Rano yana keldi yapti. Shunchaki boshini bog'lab qo'yish kerak. Birga marojni yeb. Aka, aka, albatta boring. 575 6. Ha, ha, xayr, xayr. Qo'yapman. Kud nechi deyam, ey? Uzr qizlar. Hech qisi yo'q. Aka, qancha bo'ldi? Sotuvim puli tugab qolganini qarang, aka. 8 minut bo'ldi-da, uka. Bo'ldi, gap yo'q. O'zing ham rosa gaplashding-da. Mana, qaytimi kerak emas. Yo'g'e, ja boy bo'cha bo'qapsanmi, Said? Millioner qizga uylanyapman-da. Menga qara. Beva onasi yo'mi shuningni, Said? Sal kech qoldingiz. Onasiga otasi uylanib qo'yibdi-da. Inson tanasi juda murakkab bo'lib, u juda ko'p bo'g'inlarga bo'linadi.
Hurmatli talabalar, mana karşılarda odam organizmi. U uch kunlik svejiy o'lik. Agar qo'rqmasanglar, biz hozir tanani yorib, birgalikda tadqiq qilamiz. Axir nima sababdan o'lganini bilishimiz kerak-ku. To'g'rimi? To'g'ri. Ha, to'g'ri. Xo'sh. Kim menga o'likni yorishda assistentlik qiladi? Talabgorlar bormi? Oralaringda qo'y, poy, tovuq, pavuq so'yganlar yo'qmi? Xo'sh, qani, marhamat. Hop. Menga kim qarashvoradi? Chiqinglar. Qo'rqmang, chiqinglar. Unda. Nosirov. Siz menga assistentlik qilasiz. Qani? Bo'ling, yonimga kelingchi. Boy. Tortinmang. Voy. Voy. Hushdan ketib qoldi. Assalomu alaykum, domla. Kechirasiz, Ranoni mumkinmi? Uzr, lekin bezovta qilmoqchi emasdim. Sizmisiz? Ha. Boring, chiqib keling. Dars o'tgani ham qo'ymaysizlar. Turg'izinglar anavni. Siz o'lyapsizlar. Nima bo'lib qoldingmi? Na qo'rqdim og'ayni. Sizning dastingizdan tinchlik bormi o'zi? Nega rangiga oqarib ketdi? Arvoq ko'rdingmi? Nuqul mazah qilasiz. Nima gap? Bugun kinoga bora olmaymiz. Do'stim kasalxonaga tushib qopti. Kim? Akrom degan do'stim bordi-ku qishloqdagi. Ha, bir sinfda o'qigandinglar. Unga nima qildi? Otasi qo'ng'iroq qildi. 17-chi kasalxonada ekan. Men borib bilaychi. Ha. Sen bor, darsinga kir. Aha. Bo'pti, ko'rishguncha. Xo'sh. Nima deysiz, domla? Ha. Tushunarli. Saidjon. Tashxis to'g'ri. Bu bosh miya faoliyati bilan bog'liq. Markaziy asab tizimi lat yegan. Vrachlar haq. Afsuski, umid yo'q. Domla. U bilan judayam qadrdonmiz. Judayam. Bilasizmi, hali insonni bilimi ko'p narsaga ojiz. Siz hayotda mo'jiza ko'p bo'ladi derdingiz-ku, domla. Men bir urinib ko'ray sizni usulingiz bilan. Bilmadim. U usul hali tan olinmagan. Axir ana ayol tuzalib ketdi-ku. O'zingiz aytdingiz-ku, kasallikdan asorat ham qolmadi deb. Yo, to'g'ri. Agar u ayol boshqa sabab bilan tuzalib ketgan bo'lsa-chi? Yo, demang. O'sha usulingizni Akromda ham bir sinab ko'ray, iltimos, ruxsat bering. Ota-onasi rozi. Qo'lingdan kelganini qil deyishyapti, domla. Biz unday qila olmaymiz. Men uni sizning klinikangizga olib qolay, domla. Faqat siz ko'rigidan o'tkazib, nima qilish kerakligini aytib tursangiz bo'lgani. O'tinaman, domla, iltimos. Bu yerda faqat kunduzi qolishga ruxsat berilgan. Keyin yotqizib davolaydigan sharoitim ham, xodimlarim ham yo'q. O'zim navbatchilik qilaman. Bilmadim, Saidjon, bilmadim. Saidjon. Agar boshqa barcha choralar ko'rilgan bo'lsa, agar ota-onalari rozi bo'lsa, lekin men sizga hech qanday kafolat bermayman. Bilaman, domla. Bilaman.
Yakınlarını özüm razı kılaman. Hamasını özüm joyga koyaman. Fakat siz yordamingizni ayamasangiz bo'ldi domla. İltimos. Senga nima deyishga ham hayronman. Bo'ldi, umid yo'q deb olib ketsam, o'lib ketib qolsa. Keyin seni gapingga kirganimda yashab ketarmidi deb ich etimni yeb qo'yaman. Qoldirib ketay desam, bu yerda o'lib qolsa, nega tashlab ketdim deb afsus chekaman. Menga alam qiladigani sho'rlikni shunda ham ko'ngli yarimda. Yoshligidayoq onasi o'lib ketgan. Keyin yoqtirgan qizidan ayrildi. Endi esa bu falokat. Yana qanday ko'rgiliklar bor ekan bolamning boshida. Menga imkon bering. Bir marta ishoning. Mayli. Uni olib ketib kundan kunga so'lib borayotganini ko'rish menga ham og'ir. Nima bo'lsa Xudodan. Yaxshi. Saidjon. Hmm. Men aytgan muolajalarni hammasini bajaring. Xo'p bo'ladi. Ayniqsa ukollar muddatiga amal qilish kerak. Qat'iyan. Keyin yana men aytgan giyohlarni topib, past olovda 2 soat qaynatib, labiga tomizib turasiz. Yana men birikta noyob jonivorlarni ro'yxatini beraman. Xo'p. Ularni albatta sho'rva qilib qaynoq holida ichirish kerak. Akeniz yaklaman. Yaxshi. Ha, aytgancha Saidjon. O'zingiz yaxshi bilasiz. Bu yer aslida ambulator davolanish klinikasi. Yotib davolanish uchun bitta navbatchi hamshira yollash kerak. Ishni deb o'qishni tashlab qo'ymassiz. Bir ilojini qilarman, domla. Lekin Akromni bir daqiqa yolg'iz qoldirmayman. Hammasini siz aytgandek qilaman. Yaxshi. Men har kuni kelib xabar olib turaman. Agar biror o'zgarish bo'lsa, menga qo'ng'iroq qiling. Kelishdikmi? Kelishdik. Xo'p. Yura qoling. Yo'q, meni kuzatmang. Bemorning yoniga kiring. Men o'zim ketaman. Rahmat, domla. Xayr. Yaxshi boring. Zini bos, Akrom. Zini bos. Meni qo'ng'iroq qilib tushib ketdi, Sayyid. Uni o'limiga nima aytdingiz? Akrom. Akrom. İch. Hali ko'rmaganday bo'lib ketasan. Faqat menga yordam ber. Bir qultum. Bir qultumgina ich o'rtoq. Tinch yurmaysan, a? Yaxshimisiz? Voy. Ha, nima? Voy. Voy, voli. Ha, kiyardagi ku. Voy. Nima qilganlaring bu? Esaring joydami? Say
teke, bu yerde nima qilib yuribsiz? Ahvolingizni qarang. Eşiklerini takılatken harbi tek işini şuna kutup olasallar mı? Keçirasız. Nozim ananı bu kurstaşımız bezor gibi vardı. Eşiğini hadip takılatı verirdi. Şunge Nozim sizi udu boylattı. Nozim ha? Korasan benden hali. Halitten takinge su kuyuşu başladı mı? Erteki de gönengi uylansam Darya Paryo'ya o kız orarken sende ha? Söyteki, uzun. Acaba buptu. Uzun sizin cezayı şu. Beni umuma istan çıkarıp koyduysun. Koç kok. Vay. Xullas. Seni yordaming kerak bo'lyapti. Qanaqa yordam? Ko'ylagimiz qolay. Sen hamshiralikni bilasan, ha? Bilaman. Nimaga so'rayapsiz? Demak, kasalga qarashni ham bilasan. Ha. Men imtihonlar bilan navbatchilikdan qolib ketyapman. Seniki esa tugadi. Shunaqami? Ha, uyga ketsammi deb turdim. Uyga ketishni 1-2 haftaga orqaga surolmaysanmi, ha? Akrom tepasida o'tirib tur. Men ishlarimni bir yoqlik qilib olay, keyin birga ketardik. Oyimga boraman deb qo'yganmanda. Telefon qil. Nima, menga yordam bergin kelmayaptimi? Agar siz shuni istasangiz, mayli. Oye! Hay, oye! Ha? Opam qo'ng'iroq qilyaptilar. Kelarkanmi ish qilib? Yo'q, kelmas ekanlar. Yana 1-2 hafta qolar ekanlar. Ha, sovchilar kelsa nima deyman, ha? O'zi bilan gaplashadigan 1-2 gaplarim bor edi. Boshladi. Yo'q, unaqasi bo'lmaydi. Hozir o'zim gaplashib qo'yaman. Ayt, telefonni qo'ymay tursin. Oyim kelyaptilar-da. To'xta, to'xta. O'tir. O'z kelgandan keyin so'rab olasan, nima bo'lganini. Kiring yusenchi. Zilola kim? Bir sinfdoshimiz. Akrom uni yoqtirardi. 3 yil oldin Akromni qutqaraman deb o'zi jarga tushib ketgan. Akrom o'shandan beri o'ziga kelmaydi. Hozirgacha uylangani yo'q. Birorta qiz Zilolani o'rnini bosa olmadi. Ko'nglida armoni bor ekanda. Nimasini aytasan? Ustiga ustak birinchi sinfligimizda onasi o'lib qoldi. Otasi qayta uylanganini kechira olmadi. Juda ham alamzada bo'lib qolgan. Hozirgacha o'gay onasini ona deb chaqirmaydi. Bo'lmasa o'z bolasidek ko'radi. Onasi. Saidni ko'rdim. Akromni ahvoli ancha yaxshi ekan. Shoshmang dedasi. U meni ona demagan bo'lsa ham, u meni jigarim. Meni bolam o'z bag'rimda katta qildim. Meni o'gay deb aldamang. Bilaman.
Bilaman. U seni bolang. Jon dedasa, meni olib boring. Mayli, bolamni bir o'z ko'zim bilan ko'ray. Olib boring dedasa. Xo'p. Nega mendan yashiryapsiz? Bolamga nima bo'ldi? Olib boring meni, olib boring. Yaxshi. Agar bir og'iz so'z aytgan bo'lsa, bu bizni yutug'imiz. Ha, demak, ko'pgina sezgi a'zolari yana qayta tiklanyapti. Rostami? Xayriyat. Men sizga aytgandim-ku, domlar. Lekin xursand bo'lishga bor. Chunki sezgi a'zolari bir kuchayib, yilt etib yana qaytishi mumkin. Shuning uchun kutamiz. Lekin muolajalarni davom eting, xo'pmi? Ha. Agar yana o'ziga kelib qolsa, kasalxonaga yotqizamiz. Yaxshi. Shunda Saidjon, vrachlarni ishontiradigan so'zimiz asosimiz bo'ladi. Zilol. Zilola. Zilola. Tort. Tort qo'limdan, Zilola. Iltimos, o'zingizni bosing. Tort qo'limdan. Sizga nima bo'ldi? Tort qo'limdan, Zilola. Mana tortyapman. Tortyapman. Faqat o'zingizni bosing. Yaxshi yotib turdingizmi? Zilola qani. Zilola, hozir keladi. Siz kimsiz? Men, nima desam ekan? Qo'limdan tortdingiz-ku? Mana tortdim. Endi qo'limni qo'yib yuboring, maylimi? Men qayerdaman? Meni ketasan, oshna! Ko'zlarimga ishonmayman. O'zingga keldingmi? Yaxshimisan? Sayid? Ah! Sen misan? Ha, menman. O'zing misan? Menman, oshna, menman. O'zingga shukr. Men pastda Zilolani kutib turganini ko'rdim. Ha? Kimni? Zilolani. Qattiq tormoz berdim. Qo'y, oshna. Keyin jarga tushib ketayotganini ko'rdim. Ha. Zilola deb o'yladim. Ha. U boshqa qiz ekan. Qan u? Kim? Ranomi? Bilmadim. Hozir. Rano. Ha. Buyoqqa kel. Mana shu qizmi seni tortib chiqargan? Endi bu seni xalaskoring bo'pti-da. Nech kundan beri tuzuqro gaplashmadik. Yozib yuribsanmi qanchadan beri ko'rishmayotganimizni? Ancha sabrsiz bo'lib qopsiz. Ehtiyot bo'l. Yur qayiqda uchamiz. Yaxshi. Mana bu yerga qo'yamiz.
Ana. Endi men kitobni kelgan joydan o'qib beraman. Xo'sh, qayerga keluvdik? Ha, mana. Ha, og'ayna. Ancha o'zingizga kelib qoldingmi? Kesayit. Siz qalaysiz? Nima gap? Yaxshi yotibsanmi? Rahmat. Ko'rinishing ancha durust. O'zing yaxshi yuribsanmi? Ha. Sog'lig'ing yaxshimi? Kelganing yaxshi bo'ldi, deb o'rtoq. Senga bir gap aytmoqchi edim. Mayli, ayt. Qulog'im senda. Bilasanmi, o'rtoq? Men qaytib ko'z ochmasligim kerak edi o'zi. Lekin meni nimadir tubsizlikdan qaytib chiqardi. Nima ekanini hozir anglab yetgandayman go'yoki. Xo'sh, nima ekan? Eshitaylik-chi, Sayid. Hayotdan ko'nglim sovib ketgan, to'g'risi. Endi esa aksincha hayot ko'zimga go'zal bo'lib ko'rinyapti. O'rtoq, men sevib qoldim. Yo'q, kimni sevib qolding? Qani yorilchi? Kim? Ayt. Ayta qolsang-chi, kim ekan? Bilsak bo'ladimi? Sen topgan anavi hamshira qiz bor-ku, Rano. O'shani. Agar shu qiz bo'lmasa, men qaytib ko'z ochmasdim. Bir vositachilik qilardim. Unga yoqtirib qolganimni ayt. Nega taqdir meni ikki yo'ldan birini tanlashga majbur qilyapti? Agar Akrom shu sevgini deb yana hayotga qaytgan bo'lsa-chi? Shu ilinch bilan qaytgan bo'lsa-chi? Agar unga Rano meniki desam, u yana o'zi aytgan jarga qulab tushsa-chi? Qaytib uyg'onmasa-chi? Ey Xudo, nega meni bunday jazolayapsan? Mardonovni nevropatolog qabuliga olib boringlar. Kerakli maslahatlarni bergach, qolgan muolajalarni davom ettirasiz. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum, domla. Yesayjon, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Qulog'im sizda. Assalomu alaykum. Assalom. Nima gapingiz bor edi? Nega indamay qoldingiz? Gapiring. Gapni nimadan boshlashni bilmayapman, domla. Tinchlikmi o'zi? Shu umuman tinchlik. Sizdan bir narsani so'rayman degandim. Akrom oyoqqa turdi. Rostdanmi? U tuzalyapti. Yaxshi. Unga o'zi nima ta'sir qilganini bilolmadim u. Haligi, agar o'sha ta'sir qilgan narsa o'zi kutgandek bo'lmasa, u aldanib qolganini bilsa, u yana kasal bo'lib qolishi, yana o'sha holatga qaytishi mumkinmi? Shuni so'ramoqchi edim. Bo'lishi mumkin. Bu ehtimoldan ko'ra haqiqatga yaqinroq faras. Chunki uni markaziy asab tizimi ta'sirlanib uyg'ongan. Bu bolani ertakka ishongani yoki o'shanga ishonib ko'p narsani yengishiga o'xshatsa bo'ladi. Agar bola aldanganini, ertak yolg'onligini bilsa, u
ruhiy kasal bo'lib qolishi mumkin. Bu holat. Assalomu alaykum. Bu holat Akromga ham ikki karra tegishli. Shuning uchun siz ko'p xavotirlanmang, Saidjon. U nimadan ta'sirlanib o'ziga kelgan bo'lsa, ishonib, ta'sirlanib uyg'ongan. Agar ishonmaganda qaytadan miya hujayralari ishlab ketmagan bo'lardi. U juda katta bir ta'sirli holatga duch kelgan. Shunday ekan, kuzatishni davom ettirishimiz kerak. Muolajalarni o'sha men aytgandek davom ettirasiz. Kelishdik-a? Bo'pti. Meni kasallar o'tyapti. Xayr. Shu qo'lni olishim shartmi? Ha. Hali sayt akam kesala har bir qilgan qo'limi hisobini so'raydilar. Keling, qo'lingizni bering. Qo'ying endi. Yo'q, qilishim shart. Bu dorini sekin yuborish kerak. Ana bo'ldi. Xo'z kelaman, xo'p? Yaxshi. Sayt aka, qachon keldingiz? Nima gap? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Rano. Akrom seni sevib qopti. Nima? Sevib qopti? Unda siz unga bildirib qo'y. Unda men o'zim aytaman. Yo'lini qanday bo'lmasin topib, o'zim aytaman. Asla unaqa qila ko'rma. Nimaga? Agar shunday qilsang, shuncha erishgan yutug'imiz bitta gap bilan yo'q bo'lib ketadi. Nega unaqa? Bu nima deganingiz? U seni sevib qolgani uchun hayotga qaytdi. Sen bo'lmasang, balki u hech qachon uyg'onmasmidi? Agar unga hozir aytsang, u yana kasal bo'lib qolishi mumkin. Unda qachon aytamiz? Qachon? Bilmadim. Boshim qotdi. Ertak deysanmi? Ertak vaqtim yo'qdi. Darrov xabar bo'lasizmi? Ilojini toparman mana. Jon Saytaka, boshqa bormayman u yerga. Hamma narsani ochiq ayting, bunaqa bo'lishi mumkin emas. Kasalxonaga joylashtiraman degandingiz, men ishim tugadi-ku. Mayli. Sen ko'p kuyinma. O'zim ham bunaqa bo'lishini kutmagandim. Bormay tur oqa. Men domla bilan gaplashib, Akromni kasalxonaga yotqizaman. Unda men qishloqqa ketaveraymi? Yana 1-2 kun kut. Agar Akrom yaxshi bo'lsa, birga ketamiz. Xo'p. Akrom.
Bir ortasını kutyapsan mı? Saidni mi? Qo'ng'iroq qildi. Kep qoladi. İç. Qani içe qol. İç bolam. Yotibsan mı? Haligi tuzumisan? Mana ular senga meva cheva yesa bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum Yaxshimisan? Kelganing yaxshi bo'ldi. Shu yerda bo'lasanmi? Ha ha, shu yerda. Bo'lmasa men chekib kelay. Og'ayning bilan yaxshilab gaplashib olinglar. Xo'p. Maylimi? Xo'sh. Qalaysan? Ancha o'zingga kelib qoldingmi? Uzr, shu kunda darslarim ko'payib ketdi. Sal kech qoldim. Ye, tugab qopti-yu. Dorilarni ichyapsanmi? Said, o'rta. Oh. Rano nega kelmayapti? Unga aytdingmi? Rano mi? Keladi. Biroz darslar ko'payib ketdi. Bilasanmi? O'qish, imtihonlar. Lekin men aytaman, keladi. Ishonasanmi? Sen faqat o'zingni qo'lga ol, xo'pmi? Mana. 3 kun bo'ldi, kelmayapti-ku. 3 kunim 3 yilga o'xshaydi. Men Zilolidan keyin qandaydir bir yomon tushda yashayapman. Hamma yoq zulmat edi. Hayotni hech qanday qizig'i yo'q menga. Hech kimga kerak emasdim. O'zimam bir tashlandiqqa o'xshardim. Ko'nglim bo'm-bo'sh. Xuddi g'ordek. Said. Ra'noni ko'rdim-u. Xuddi hammasi qayta boshlandi. Yo'q, u menga hayot baxsh etdi. Endi bilsam, bu aldamchi hissiyot ekan. Hammasi tamom. Yashashimdan ma'no yo'q. Akrom, sen unaqa demagin. Sen endi tuzalib ketishing kerak. Vrachlar ham endi sendan umidi katta. Said. Unaqa gaplarni gapirmagin, o'sha. Said. Said, do'stim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yasholmayman usiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Usiz yasholmayman men, do'stim. O'zingni bos, oshna. Menga ishongin. U kelmasa men o'laman, Said. Yo, yo, unaqa dema. Akrom? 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 Akrom! O'g'lim, qo'rqitma, do'stim. Akrom, senga nima bo'ldi? O'zingni och. Rano. Voy, Said aka, ketdikmi? Keta olmaymiz. Sen kasalxonaga borishing kerak. Nimaga? Akrom yomon bo'lib qoldi, Rano. Uni faqat sen qutqara olasan. Men? Bu nima deganingiz? Nima bo'lsa ham uni yonida bo'lishimiz kerak. Sendan iltimos qilaman. Menga qanchalik og'irligini bilasanmi? Meni qiynama. Yur kasalxonaga boraylik. Uni qutqar. Qutqar uni, iltimos. Bizni birinchi vazifamiz kasalni qutqarish. Yo'q. Men unday qila olmayman. Agar borsam Akrom aka mendan yana umidlanadi. Undan keyin yana og'irlashishi mumkin. Buni bilaman, Rano. Lekin hozir sendan boshqa umid ham, najot ham yo'q. U seni kutyapti.
Akrom. Akrom aka. Men keldim. Rano. Keldiz mi? Ha. Men keldim. Sayt aytdı mı? Ha, aytdılar. Men şu yerde, Yonis'de bo'laman. Sayt. Ha? Esingde mi? Bolaligimizda menga o'z lolayini bergandi. Nimagadir? Keyingi paytlarda o'sha voqeani ko'p eslayman. Nimagaligini bilmayman. Uxladim desam o'sha voqeani ko'raman. Hozirim o'sha lola tushimga kiribdi. Sen menga mana meni lolamni ol deb turganmisan. Men esa seni lolangni nima qilaman? O'zingni lolang o'zingga siylov. Men o'zimni lolam bo'lishimni istayman deganmishman. Nega bu tushni qayta qayta ko'ryapman? Buni bilmadim. Ey oshna, sen xijolat bo'lma. Men lolamni senga beg'araz berganman. Senga qancha lola kerak bo'lsa, sen uchun butun dunyoni lolasini olib kelib beraman. Faqat tezroq tuzal oshna. Xo'p mi? Xo'p. Sen va Rano yonimda bo'lsalaring tezroq tuzalaman. Siz yomon bemorsiz. Bir hafta kelmasam kasallikni yana boshladingiz. Quloqsiz. Sizni nima qilib qanday jazolasam ekan? Rano. Endi ketmaysiz. Agar sizga shu kerak bo'lsa ketmayman. Rahmat. Rahmat. Rano. Şimdi deyişinizi juda xohlayman. Siz farishtaga o'xshaysiz. Siz yonimda bo'lsangiz hamma narsa go'zal ko'rinadi menga. Sizdek farishta tajribam bor ekan. Bir umr bo'lishga roziman. Rano. Bir umr tabibim bo'ling. Shunday qilsak to'g'ri bo'ladi, Rano. O'ylab gapiring, bu nima deganingiz? Ha, Rano. Men shunga qaror qildim. Agar meni muhabbatim bir kishini hayotini saqlab qolsa, men bunaqa muhabbatdan voz kechishga tayyorman. Siz tayyorsiz, menchi, meni o'ylamayapsizmi? Men uzoq o'yladim. Sen juda yaxshi qizsan. Men shuning uchun seni tanlaganman. Sen yaqin do'stimni hayotga qaytarishingga, uni baxtli qilishingga ishonaman, Rano. Nimalar deyapsiz, Sayt aka? Aqlingizga qo'yib qo'ying. O'zingni bos, Rano. Oxirgi gapim shu. Sen meni yaxshi ko'rsang, meni aytganimni qilasan. Men seni seva turib, seni ardoqlay turib shunday qilishga majburman. Uni faqat sen baxtli qila olasan. U seni deb bu dunyoga qaytdi. Menga og'ir bo'lsa ham, men uchun bu ishni qil, iltimos. Yo'q, yo'q, men unday qila olmayman. Yo'q, tushunyapsizmi meni? Yo'q. Shoshma, Rano.
Salom Akrom aka. Yaxshimisiz Rano? Rahmat. Yuring aylantirib kelaman. Marhamat. Qo'y bering, qo'y bering. Yaxshi kafe qilayman. Rano, bu sizga. Tabriklayman. Rahmat. Arzimaydi. Marhamat. Yaxshi o'tiringlar. Akrom aka. Bu yerda bizdan boshqa hech kim yo'qmi? Ha, bugun faqat siz va men. Hech kim xalaqit bermaydi. Buni taqdir deydilar, Rano. Inson qachon, kim bilan, qayerda uchrashishini hech qachon aniq bila olmaydi. Lekin istisnolar bo'lishi mumkin. Har ehtimolga qarshi shuni siz ham bilib qo'ysangiz, qarqalay nur ustiga alo nur bo'lardi. Tag'in siz ko'nglingizga olib yurmang. Har holda sizni uchratganim yaxshi bo'ldi, Darano. Rost. Sizni xijolat qilmoqchi emasman. Meni film shunaqa bo'lsa. Shardaki emasman-u, bor gapni ochiq aytishga odatlanganman. Bu hayotda sizni uchratganimdan juda baxtiyorman. Ishonavering menga. Sizni chindan ham yaxshi ko'rib qoldim. Gaplarim rost. Siz meni hayotga qaytardingiz. Rano. Akrom seni ko'rib qanchalik yayrab ketganidan to'g'ri qaror qabul qilganimni sezdim. Seni qanchalik sevishimni bilsang edi. Ammo
Endi kech. Men va sen taqdirning bu o'yiniga chidashga, dosh berishga majburmiz. Beknazarov domla, nega buncha ko'p navbatchilikda turyapsiz dedi. Men alamimni ishdan olyapman. Seni unutay deyapman. Sen ham unut. Sendan iltimos. Akromni o'ksitma. Meni desang o'ksitma. Uni baxtli qil. Buni baxtsiz bo'lishni bo'yniga olgan seni sevgan kishining iltijosi deb bil. Ha, yig'ishtiryapsanmi qizim? Ha. Ha, mana o chaqchuqlarni ham yig'ishtir. Xo'p, hammasini olib kirib qo'y. Keyin bir supurib sidirib qo'yarsan. Ertangda yana kelisharmish. Keling dedasi. Choy qo'yib yubor qizim. Xo'p. O'tir. Bu Qirish aka ancha obro'li, hurmatli odam. Ha. Ularni yaxshi taniyman. Lekin nega shu paytgacha qizing bu yigit Qirish akani o'g'li ekanini aytmadi? Voy, bilmasam dadasi. Qizingizni yaxshi bilasiz-ku. Ha, yigitni yaxshilab sinamagandirdi. Undan keyin dadasi bu oila menga ham juda ma'qul keldi. Lekin nega bunchalik to'yni tezlashtirishayotganiga hech ham tushunmayapman-da. Sal o'zimizni yig'ib olishga vaqt berishganda yaxshi bo'lardi-da. Bo'ladigan ishni bo'gani yaxshi-yu. Cho'zib nima qilamiz? Qizing rozi bo'lsa, qudalar tayyor bo'lsa, o'tkazib yuboramiz. Qizingga ayt. To'yga tayyorgarlik ko'raveringlar. Tushundingmi? Buni siz uchun sizni deb qilyapman, Sayt aka. Shu o'qloving bilan, xo'pmi? To'g'ri ishla. Yaxshi, shunday. Sayid? Kim? Hozir. Dadasi? Oh. Dadasi qaravoring. Hozir. Yo'y xamiringni. Ha? Kim ekan? Chiqing. Bilmasam, sizni so'rashyapti. Yo'y bo'ldingmi qizim? Voy, uni to'kib yuboribsan. Ehtiyot bo'lish kerak. Tutmaslik kerak. Akrom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bormisiz? Tuzumisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi yuribsiz. Charchama yuribsanmi? Rahmat. Bu shaharli bo'lib ketib, qishloqni unutib yubordilaringmi deyman? Yo'q, ayam, naqa. Bunday ko'rmaysan, bormasan ukam. Endi yuribmiz aka. Ke. Aka. To'y boshlab qo'ydik. Tabriklayman ukam. Rahmat. Xursandman. Rahmat. Baxtli bo'lgin iloyim. Bizdan nima qizmat? Aka. Aka, sizlar yonimda bo'lsanglar bo'lgani. Xudo xolasa. Sayt do'stim birga bo'lsa bo'ldi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. O'zi qani? Qo'ng'iroq qilyapman, ko'tarmaydi telefonni. O'chirib qo'yganmi? Nima balo? Qani o'zi? Endi og'ayningdan foyda yo'q. Nega? Nega uni qidiyapsiz? Ye, uyga kir. Qani uyga kir? Yur. Kir. Mana shunda do'stimni ko'raman bo'ldi.
Sayit. Sayit, Akromoshdan keldi, tur. Sayit, tur. Sayit. Oshnan keldi, tur. Ega oshna kerak emas. Meni tinch qo'yinglar. Bunaqa odati yo'q edi. Hayronman. Shu paytgacha bir qultum ham og'ziga olgan emas. Buni nima jin urdi, bilmayman. Kenayindan so'rasam, Saidni yaxshi ko'rgan qizi turmushga chiqib ketayotganmish dedi. Shunga alamini ichkilikdan olyapti. Mirzaka, qo'ying, uxlayversin. Kechgacha o'ziga kelib qolar. Hali kechqurun kelib olib ketaman. Sayit. Sayit, o'rtog'ingga nima bo'ldi? Butun qishloqni qidirib chiqdik, oshna. Hech qayerda yo'qsan, uyingga borsak, u yerda ham yo'qsan, nima bo'lyapti o'zi senga? Rostdan ham nima bo'lyapti, Sayit? Ahvolingga qara, og'ayni. Sen do'stim. Men bilan nima ishi bor, bor ket. Qayoqqa ketaman? Nimaga ketaman? Ahvolingni ko'rib turib tashlab ketamanmi? Kelin oyam, yaxshi ko'rgan qizni tashlab ketdi dedi. Kim u qiz? Shunchalik yaxshi ko'rarkansan. Nega birovga tegib ketishiga yo'l qo'yding? Aytmaysan birog'as. Yo, o'zing latta bo'lganingdan keyin tashlab ketadi deb. O, menga qara. Sayit. Ket bu yerdan. Nega jig'imga tegyapsan? Men seni do'stingman, axir oshna, do'stingman. Seni shu ahvolga tushib qolishingga yo'l qo'ya olmayman. Menga oshnayam, do'stam kerak emas. O'z holimga qo'y meni. Ketmasang bir urib abjag'ingni chiqaraman. Agar shu turishing bo'lsa, o'sha qiz seni tashlab ketib to'ppa to'g'ri chiqibdi. Og'zingga qara. Ey, ey, nima qilyapsizlar? Jig'imga tegma meni. Tushundingmi? Oshnalar ham shunaqa urishadimi? Ko'rganlar nima deydi? Bir kami hammaga kulgi bo'lsharing qoluvdi. Bo'ldi qili. Qo'y yotir. Tomi ketib qopti buni. Bor, ket. Ket yo'qol. Ishim emasin men bilan. O'zi nimaga chaqirtirganding? To'ylaringizga qola olmayman. To'yimizga. Hali ham bunga chek qo'yish imkoni bor, Said aka. Menga qanchalik og'irligini bilsangiz edi.
O'zimni xuddi rol o'ynayotgandek tutir jonimga tegdi, boshqacha do'lmayman. Bunday qilma. Akrom mendan ham yaxshi yigit. Badavlat, ko'ngli toza. U seni baxtli qiladi. Ye, to'xtat, to'xtat mashinani. Sayt bilan ranomi? Mana ular senga. Ularni yirtib tashlashga qurbim yetmadi. Alo, Akrom. Ha? Seni qizing qishloq chetidagi bog'da Sayt bilan gaplashib turibdi. Sayt bilan? Ha, Sayt bilan gaplashib turibdi. Tez yetib kel, o'rta. Hozir yetib boraman, ko'zdan qochirmanglar. Tezroq kelsin. Xo'p, ko'zdan qochirmaymiz. Nega yig'layapsan? Sen hammadan baxtli bo'lishing kerak. Men uchun ham baxtli bo'lishing kerak, tushunyapsanmi? Sen yig'lama. Agar yig'lasang, men chidolmayman. Ko'z yoshlaringni ko'rmay, Rano. Iltimos. Yig'lama. Yig'lama, Rano. Iltimos, yig'lama. Men seni aroqqa rujuk qo'yib, aqlini yegan desam, hali o'g'ri ham ekansan-da. Birovlarni baxtini o'g'irlashni o'rgandim. Akrom aka! Demak, shuning uchun to'yga bormayman deganmiding? Niyating buzilganiga ancha bo'ldimi, nomard? Akrom aka! Bu nima qilganing? Sendan buni kutmovdim. Bunday qilmang. Ur, Akrom. Urmang. Istaganingcha ur. Men shunga loyiqman. Lekin Ranoga tegma, unda ayb yo'q. Hamma ayb menda. Men uni aldab chaqirdim, institutdan kitob berib yuborishdi deb. Axir, shu xilvat yerda to'y bo'layotgan qizni chaqirishdan maqsading nima edi, Sayid? Meni sharmanda qilishmidi maqsading? Voy, shunchalikka ham borasanmi? Ha. Jig'inga tegish uchun. Chunki sen Sen mendan baxtlisan. Sen mendan badavlatsan. Nimalar deyapsan? Meni bir narsamgina bor edi, uni ham mendan tortib olishdi. Sayt aka. Senga hasadim keldi. Hasadim keganidan sevgan yoringni shu yerga chaqirib, seni sharmanda qilmoqchi edim, tushundingmi? Sen shunchalik marasmiding hali, Sayit. Seni do'stim deb yurgandim men. Ha! Senga yoshlikdan hasad qilaman. Hasad qilaman senga. Meni qalam olishga ham pulim yo'q edi. Meni otam yo'q, seni otang bor. Lekin sen 5-sinfdan velosiped minding. Mashina haydading, lekin men. Menda nima bor? Ayt, menda nima bor? Ranoni shu yerga chaqirib, uni yo'q, seni nomingni bulg'ash edi maqsadim. Seni nomingni yo'q qilish edi, endi bildingmi? Sayt aka. Senga yoshligimdan hasad qilaman. Ko'rolmayman seni. Vazini bo'ldi. Qo'sh tur. Mana senga, mana. Lolani kimga berasan? Men bu lolani Zilolaga bermoqchiman. Bahorning birinchi guli deyman. Ha, unda yaxshilab asra. Yana so'rib qolibsindan kulib yurmasin. Yo'q, suvga solib qo'yaman. Bo'pti. Ay. Sen hali do'stim deb yuribsan ha? Agar do'stim bo'lganingda, kimligini bilarding. Mana endi haqiqiy bashorani ko'rding, sendan nafratlanaman. Axir sayt aka hayotingizni saqlab qolganlar bu. Bo'ldi, qilinglar. Xulos. Rano. Rano. Thank you.
dedim. Ahmak. Voy. Assalomu alaykum, xola. Va alaykum assalom. Xola. Anu bu Gulbuloq qishlog'iga haligi avtobus qachon keladi? Kuchinga to'g'ri keladi. 3-4 soatdan keyin kelib qoladi qizim. Nima? Har 3-4 soatda yurib turadi. O'zi hozir ketdi. Uf. Xolajon, rahmat. Yaxshi edon. Hey, yoshla, yoshla. Kiyoy, asas qaray. Voy, nahotki. Men yemas ekan. Va alaykum assalom. Qayoqqa borasiz sen? Shosh turganga o'xshaysiz. Gulbuloqqa borib qo'yasizmi? Pulingizni beraman. Mayli o'tiring. Oy, xayriyati. O'sha tarafga ketyotdim. Yuraverib, yuraverib oyog'imda oyoq qolmadi. Rahmat-ey. Bu yerda gentleman yigitlar bor ekan-u, a? Mehmonmisiz deymana? Ha, vodiydan kelyapman. Dugonamni to'yiga. Siz o'zi rostdan ham Gulbuloqqa ketyapsizmi? Yo'q. Men o'zi Ko'kbuloqqa ketyapman. Voy! To'xtating mashinani. Axir men Gulbuloqqa borishim kerak. To'xtating deyapman sizga. Yo'q. Siz xavotir olmang. Gulbuloq bizga qo'shni qishloq bo'ladi. Shundoq yo'limizda. Ha. Namuncha cho'ldan kelganmisizlar deyman. Hamma qishlog'ingizga buloq qo'shib tashabsizlar-ya. Yigitlar ham biram shilqimay. Xafa bo'lmang. Ba'zi odamlar shunaqa sal qo'rsiroq bo'lishadi. Voy! Siz ham o'ylayapsizmi? Axir bu kiyim-ku? Ha, shunaqa. Ertaga to'yim. Uylanyapman. Voy, tabriklayman. Men ham to'yga ketyapman dugonamnikiga. Dugonamnikiga deysizmi? Ha, biz Toshkentda birga o'qiymiz. O'zi bo'lajak pochcham bilan ta'tildan oldin urushib qolishuvdi. Yarashibdi-yu to'yini boshlab yuborishibdi. Xuddi shu jaziramada to'y qilmasa yerdan quruq qolgandi. Bilasizmi? To'y haqida mana shunchagina SMS yozibdi. Birog'i Said akinam taklif qildi desang, o'tbeting kamayib qolarmidi? Said deganingiz kim bo'ldi? Kim bo'lardi? Pochchamda. U 2 kurs yuqorida o'qirdi. Bu yil tugatdi. Voy, ikkalasi bir-birini shunaqa qattiq sevishadiki, xuddi Tohir Zuhralardagi. Dugonam Ranoni shunday sevadiki, xuddi ertaklardagi malikalardek. Rano? Dugoningiz ismi Ranomi? Ha? Pochchamizning ismlari esa Said. Voy! Nima bo'ldi? Dugoningizning familiyasi Abdullayevami? Ha? Siz uni taniysizmi? O'zi dugonam ham, Said akam ham ko'rmaganimga bir oy bo'ldi. Ha, aytgandek, Said akam ham tanirsiz, u ham qo'shni qishloqdan-ku? Rosa sog'indim ularni. Siz olib kelib qo'yganingizni eshitib xursand bo'lishadi. Topdingmi? Ha, topdim mana. Kel o'tir. Hech kim ko'rmadimi? Yo'q. Mayli, men ketdim.
Uydagilar bilib qolishmasin tag'in. Kızım asal kızım şeker. Sayit. O Sayit. Bir yaka çık. Akıllı çeken iki de toyak yani mübarek bosinge çıkıp geleylek. O nasıl? Kanı çakır Sayit'ti. Sayit. Gitti. Kayok getedi. Bu yerlerine umuman taşlap gitti. Sarg'ayib ko'rinar olda bir mavol bormiyay sog'inchga bironta davo sarg'ayib ko'rinar olda bir mavol bormiyay sog'inchga bironta davo endi men bosh olib ketaman rano unutup seni unutup seni unutup seni Akram bolam oğlum Akram Sayit aka. O'zingizmisiz? Nozima? Sizmi?
Said, esingda mi? Bolaligimizda menga o'z lolangni berganding. O'shanda mendan baxtli bola yo'q edi bu dunyoda. Keyinchaligan buni bir daqiqa bo'lsa-da unutganim yo'q. O'shanda so'lgan umidimni qaytarib berganding go'yo. Hayot qiziq ekan. Bugun o'ylab qarasam, sen har doim mening ichki kechinmalarimni anglayolgan. O'z orzu istaklaringdan de kechib, menga yo'l ochgan qadrdonim ekansan. Lekin afsuski, bu safarga qurbonliging menga juda qimmatga tushdi. Sen meni o'zimdan da yaxshi tushunib, anglay olganingda men seni ichingda kechayotgan his tuyg'ularingni sezolmaganim kechirilmas xatoyim. Sen yana o'zing ardoqlagan lolangni menga hadya etmoqchi bo'lding, ammo men dunyoda faqat meni va faqatgina meni deb ochilgan o'zimning lolam bo'lishini xohlayman. Shuni tushunyapsanmi, do'stim? Senga nasib etmagan baxt menga ham tatimaydi, Said. Seni lolang o'zingga buyursin, do'stim. Baxtli bo'l.